Operasiya rejalashtirildi. Hey, hozir operatsiyamizni qizimizni kuygandan keyingi barmoqlarda kontrakturasi bor. Aziz muxlislar, hozir biz navbatdagi operatsiyani boshlamoqchimiz. Bu bemorimizni kuygandan keyingi chandiqli kontraktura mavjud qo'llarida va qo'llardagi barmoqchalardagi kontrakturani bartaraf etib, chandiqli to'qimalarni olib tashlab teri ko'chirish yo'li bilan jarohatni yopib chiqmoqchimiz. Bizani kuzatib borsangiz, biz natijalarni ulashib borishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling. Mana biz operatsiyani o'z nihoyasiga yetkazdik. Operatsiyamiz juda ham muvaffaqiyatli o'tdi. Hozir bemorimizni bog'lash jarayonini o'tkazib va uyg'ongandan so'ng palataga olamiz, ota-onasini bag'riga va natijani yana birga ulashishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, salom.